1399 yılı kış faslida Amir Temur Qorabog'da qishlayotgan paytda Ming sulolasining asoschisi Xitoy imperatorining vafot etgani haqida xabar keldi. Xabarda go'yo marhum imperator o'limidan oldin qandaydir arzimagan bahona bilan 100 ming musulmon fuqarosini qirib tashlashga farmon bergani va shu yo'l bilan o'z mamlakatini islomdan batamom tozalagan degan mubolag'ali ma'lumot ham kelgan edi. Tabiki o'zini dini islom homiysi hisoblagan Sohib Qur'on shakkok imperatorning aqlini kiritib qo'yishga qaror qilgan edi. Kastilya elchisi Rui Gonsales de Clavijo o'z kundaligida Amir Temur huzurida bo'lib turgan paytda Samarqandga kelgan Xitoy elchilarining tashrifi haqida quyidagilarni keltiradi. Shu yili iyun oyida Kambalek shahrida qariyb 8 tuyadan iborat savdo karvoni Samarqandga keldi. Samarqandda turgan Temurbek Xitoy elchilarining talabidan g'azabi qaynab, karvonni shahardan chiqarib yubormasdan tutish haqida farmoyish berdi. Mazkur voqealar bayonini ingliz adibasi Hilda Hukem o'zining 7 iqlim sultoni asarida quyidagicha tasvirlaydi. 1403 yili Ming sulolasining yosh valiyahti o'z amakisi tomonidan tormor etildi. O'sha amaki Samoviy saltanatning poytaxti Nankingni egallab o'zini Xoqon Yunglo deb e'lon qildi. Xitoy elchisi Fuan va uning guruhi Movarunnahrdan qaytmagandi. Ming sulolasidan chiqqan yangi Xoqon Temur huzuriga boshqa elchi yuborarkan, Fuanni ozod qilishni, ananaviy o'lpon yuborish va uni e'tirof etishning boshqa choralarini ko'rishni talab qildi. Klavijo yetib kelganda elchi hamon Samarqandda edi. Shubhasiz u o'sha ispanlar qarshisida kamsitilgan, Temur qabulxonasining eng quyi joyiga o'tkazilgan mursal elchi edi. Xitoy Xoqoni o'lpon talab qilmoqda va bu o'lponni Sohib Qur'onning o'zi olib borishi lozim edi. Kutilmaganda yuqorida tilga olingan diplomatik ko'ngilsizlik ro'y berdi. U Kastilya qirolining choparlari huzurida Chin elchisini beixtiyor tahqirlab qo'ydi. Bu esa urush e'lon qilishga o'xshab qoldi. Endi ikki o'rtada urush bo'lishi muqarrar edi. Uni majjor sayyoh olimi Hermann van Beri o'zining Buxoro yoxud Movarunnahr tarixi kitobida shunday tasvirlaydi. Turli elchilarga rasmiy qabul majlisida ham Temur Xitoy imperatorining elchisiga o'zining ko'ngli bo'lmaganligini anglatgan edi. Binobarin Osiyoning yarimini fath etgan shavkatli Kambala, Xitoy hukmdorining elchisi uni yillik xiroj to'lab turishga ko'ndirmoqchi bo'lganda Temur g'azabiga chiday olmagan edi. Masxaralangan izzat nafsi unga hech bir tinchlik bermadi. Urush bo'lishi aniq edi. Sohib Qur'onning Xitoyga yurishiga bir qancha sabablar ko'rsatiladi. Ulardan biri anchadan buyon aniqlanmay kelayotgan munosabatlarga aniqlik kiritish bo'lsa, yana biri Amir Temurning o'zini muqaddas islom dinining homiysi va himoyachisi deb e'lon qilgani va shu sababdan g'ayri dinlarni islom diniga kiritishni o'zining maqsadi deb e'lon qilganligi dedi. Shuningdek, bu yurishdan ko'zlangan maqsad Xitoyning Mo'g'ulistonni bosib olishga yo'l qo'ymaslik edi. Temur bordi-yu Xitoy Baykal va Amurgacha mustahkamlanib olsa, Qashqar va Jung'oriya tarafidan uning saltanatiga tahdid solishi mumkinligini inobatga olgandi. Ammo shu narsa aniqki, bir mintaqada ikki kuchli imperiyaning mavjudligi ularning manfaatlariga to'g'ri kelmas va ulardan faqat bittasining bo'lishini talab qilardi. Buni ingliz yozuvchisi Hilda Hukem quyidagicha tasvirlaydi. Temur hokimiyat tepasiga kelgan birinchi kundan boshlab Xitoyda hokimiyatni qonunga xilof ravishda tortib olgan shaxslar hukmronlik qilib kelardi. 7 qalandar bir bo'yraga sig'gani bilan ikki podsho 7 iqlimga sig'mas. Bu savolga Temuriylar davri tarix navisi Sharafiddin Aliyazdiyning zafarnomasida javob topgan deb bo'lamiz. Muallifning guvohlik berishicha, bu mahalda kim Hazrat Sohib Qur'on Shom Rum va Gurjistonda va Eronning bo'lgan viloyatlarini zab qilib, yana qayta viloyatiga, ya'ni Samarqandga davlat va saodat bilan kelib tushdi. Va to'ylar qilib necha kun ayshu farog'at qilgandan so'ng shahzodalar va beklar bilan kelishib dedi kim? Hazrat Parvardigor bizga mundoq davlat berdi kim? Olamni qilich zarbi bilan oldik va yer yuzidagi podshohlarni muntu qildik. Valhamdulillah taolo kim? U nima kim bizga muyassar bo'ldi? Podshohlardan kam kishiga muyassar bo'lgandir. Endi xotirimizda andoq kechar kim? Mundan nari kofirlar sori mutahajjib bo'lib g'azzo qilg'ay biz. Va ul dinsizlarni diyonati ilohiy bila iymon yo'liga kirutgay biz. Xitoyi chin sori yurg'ay biz. Va andagi butxonalarni va otashkandalarni buzdirg'ay biz. Va alarning o'rnida masjid va xonaqohlar imorat qilg'ay biz. Shahzodalar va beklar barcha tillarini duo bilan ochib, sitoyish va ofarin qildilar. Yana bir o'sha davr mualliflaridan biri, Muyiniddin Natanzi yuqoridagi o'xshash fikrlar bilan guvohlik beradi. Chunonchi u o'z asarida shundan so'ng Sohib Qur'on komronlikdan jahonbonlikka tutindi
va mulki millat, dinu davlatni mustahkamlash yuzasidan durust fikrlar qila va ma'qul rejalar tuza boshladi. Endi yosh ulug'ligida Sulton Sohibqiron ko'p yillardan beri sharif xotirada mustahkamlab va qattiylashtirib kelayotgan niyatiga binoan g'olib askarlarni Xitoy tarafga otlantirib, ul sarhadlarni kofirlardan tozalashga qaror qildi va bu borada ayonlar va arkoni davlat bilan mashvarat o'tkazdi. Barcha bir ovozdan bu niyatni ma'qullashda bir ovozdan mubolag'alar qildilar deb qayd etadi. Fransuz tadqiqotchisi Lucien Keren yuqoridagi sabablarni rad qilmagan holda 69 yoshli Fotihni Chinni fath etish haqidagi o'ylantirgan narsa bir tomondan Movarounnahrni Chin imperatoriga bog'lab turgan, yillar o'tishi bilan susayib qolgan vassallik rishtalarini uzishni istashida edi deb ko'rsatadi. Nihoyat to'yi tomoshalar payoniga yetgach, Sohibqiron Koniguldan ko'chib shaharga qaytdi va Bibi xonim madrasasida to'xtab, Xitoyga bo'ladigan yurish masalalari hal qilingan maxfiy kengash o'tkazdi. Kengashda Mironshoh Mirzo, Shohruh Mirzo hamda Umarshayx Mirzoning o'g'li Iskandar Mirzodan boshqa barcha shahzodalar, noyonlar, dorug'alar, Berdibek, Xudoydod Husayni, Dodmalik, Pir Muhammad To'g'aybuka, Shohmalik, Shayx Nuriddin, Saodat Toshtemir kabi nufuzli amirlar chaqirildi. Maxfiy yig'ilishda bu katta yurish ikir-chikirigacha bir boshdan tahlil qilindi. Majlis nihoyasida Amir Temur ulug' amirlari va boshqa mutasaddilarga beto'xtov el yurtlariga borib, lashkar to'plash, qurol aslaha, ot ulov va bir oyga yetkulik oziq-ovqat zaxirasini tayyorlashni buyurdi. Shuningdek, bo'lajak yurish xayrli tugash haqqiga qurbonlik so'yilib, shahzodalar, amirlar va boshqa hukm farmonlar darajalariga yarasha qimmatbaho sarpolar, shamshir va xanjarlar, tilla va kumush kamarlar, asl zotli arg'umoqlar bilan siylanib, yurtlariga qaytishga ijozat oldilar. Taqdirlanganlar farzandu nabiralar qatorida yoshgina Ulug'bek Mirzo ham chetda qolmadi. Unga Toshkent, Sayram, Yangikent, Taroz, Ashpara va Jeta viloyatidan Xitoygacha bo'lgan yerlar suyurg'or bo'ldi. Ulug'bek Mirzoning inisi Ibrohim Sultonga esa Andijon, Axsken, Qoshqardan Xotangacha bo'lgan hudud berildi. Bu ikki nabiraga berilgan yerlarning talay qismi hali Amir Temur saltanatiga tobe bo'lmay, bo'lajak yurishda ularni zabt etish allaqachonlar rejalashtirib qo'yilgan edi. So'ngra Hazrat Sohibqiron Xitoy sari cherik totmoqlikka azm ayladi va buyurdi: "Biz Mashriq mamlakatini va ul tomon kofirlarni zabt etmoqlikni maqsad qilib qo'yganligimiz uchun sizlar to biz ul yurishdan qaytib kelgunga qadar har qaysingiz o'z sarhatlaringizda bo'lib, aqlashilgan qaror, yosoq uslubi va ulug' to'ra yo'lidan chetga chiqmasligingiz lozim." 1404-yilning kuz kunlaridan birida Ko'ksaroyda o'tkazilgan harbiy kengashda Xitoyga yurish kelgusi yil 1405-yilning bahorida boshlashga qaror qilindi. Kengashda har bir qo'shinning yurish paytidagi o'rni aniqlanib, qishlaydigan joylar belgilandi. Amirzoda Xalil Sulton bilan Amirzoda Ahmad va Borong'or o'n qanot amirlari Xudoydod Husayni, Shamsiddin Abbos va boshqalar Shohruhiyya, Toshkent va Sayramda. Amirzoda Sulton Husayn Javong'or sol qanotning bir qismi bilan Yassi Turkiston va Sabranda. Amir Temurning o'zi qo'shinning markaziy qismi va nabiralari Mirzo Ulug'bek, Ibrohim Sulton, Jahongir Mirzo va boshqa amirlardan Berdibek, Shohmalik, Shayx Nuriddin, Sorbug'o va Xo'ja Yusuflar bilan Oqsulotda qishlaydigan bo'lishdi. Koniguldagi to'y tomoshalardan keyin Keksa Temur yana davlat ishlari bilan band bo'ldi. O'yin kulgu man etildi. Rasmiy harbiy mashvaratlarda asilzoda shahzodalar va amirlar Sohibqironga sodiq ekanligi xususida ont ichdilar. Dini islomni siquvga olgan Min Xoqoniga qarshi urushda agar zarur bo'lsa jonlardan kechishga va'da berdilar. Agar bundan oldin Temurning qudratli qo'shinlari jinoyat qo'shini bo'lgan bo'lsa, endi Xitoy xoqqonotidagi butxonalarni yakson qilib, poklanish marosimini o'tkazish va Allohning rahmatiga vosil bo'lish uchun qulay fursat vujudga kelgandi. Mazkur taqvodorlik ishi o'tmish xatolarini tuzatishda yordam bergan bo'lardi. U o'z odatiga amal qilib, qurultoy chaqirib to'planganlarga qarata, "Mening taxtga chiqqanimga ko'p yillar bo'ldi. Bu yillar ichida qalbimda ko'p gunohlar yig'ilib qoldi. Sizlar bilan birga men ko'p musulmon qonini ham to'kdim. Ammo buni oliy adolat talab etardi. Endi men bu qonni yuvish zaruriyatini his qilyapman. Uni majusiylar qoni bilan yuvmoqchiman. Shu sababli Xitoyga yurish e'lon qilaman." Shundan so'ng yurishga tayyorgarlik ishlari boshlab yuboriladi. Bu manzara Muyuniddin Natanziyning asarida quyidagicha o'z ifodasini topgan. Shundan so'ng farmonga ko'ra dargoh farroshlari safar sarpolarini tashqariga chiqarishdi. Yurish ovozasi koinotga g'ulg'ula soldi va lashkar daryolari jo'sh ura boshladi.
Temur o'ziga kelgach otlanish kerak bo'lgan ufqlar tomon jo'nashga tutindi. U tevarak atroflarini, ayrim mamlakatu yurtlarni o'ziga xos qilib olishni niyat qildi. O'z odatiga binoning yurish jilovini Xitoy tomonga burdi. Chunki uning gumonicha bu eng to'g'ri yo'l edi. O'z askarlariga xabarchi yuborib 4 yil yoki undan ham ziyod ketadigan tayyorgarlikni ko'rib, hozirlanishni xabar qildi. Saltanatning barcha burchaklaridan til va e'tiqodi turlicha bo'lgan lashkarlar Samarqand atrofida yig'ilib, shaharning hunarmandu tikuvchilari ularga pishiq kiyim boshlar tika boshladilar. Ulug' amir esa o'z topshirig'iga ko'ra ancha paytdan beri Chin yo'lida joylashgan davlatlarning yo'llari, harbiy salohiyati, tabiiy boyliklari va iqlimi bo'yicha yig'ilgan ko'pdan ko'p ma'lumotlarni diqqat bilan o'rgana boshladi. Videoni davomini keyingi videolarimizda qo'yib boramiz. Bizdan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha. Salom.